Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. O'qon mashina bozoridan Matislarga o'tdik, Chorshamba bozorida xolisi. Chiroyli qilib Matislardan taqdim etamiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akalarimiz obuna bo'lib ko'rishlar iltimos qilamiz. Matislardan bo'lsamiz, xudo xolisi bu qismga chiroyli qilib. Variant, bank, barter hammasidan olamiz. Bozor mana gavjun. Bu sizlardan Matis. Chiqadimi sotuvga? Qo'ydinglarmi sotuvga? Xo'p. Assalomu alaykum. Sizlardanmi? Sot qo'yilmaydimi? Bu sizlardan bu? Sotuvga chiqami, aka? Necha yili buni? 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, do'stlar. Matisimizni obzorini boshladik. Mana chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Kraskasi qanday buni? Tomdan past kraska bo'ladi. Tomdan pastida kraskasi bor ekan. Probegini ko'ramiz. 490 ming. Salon, chexol, polik, linolum. Shuni tekshirib olasizmi aka buni? Mana do'stlar. Nima deysiz aka? Shuni tekshirib beramizmi? Yo'q, yo'q. Nimasini tekshirib beraman? Yo'q, reklama qilyapmiz biz YouTube'ga. Motor haydovlar yaxshi? Yaxshi, ishi yo'q. Ishi yo'q, hamma yo'g'i yaxshi. Temir metanlari. Temir metan bor. Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradimi? Generalni beriladi. Generalni beriladi. Puli necha pul? Ozaga puli necha pul? 3000 ga beramiz. Bugun baho berishdim naqdga? Aha. Necha pul? 2700 ga bermadik. Qancha? 2700 ga berdik. 2700 ga hozirda berishmayapti ekan. Nomeringizni ayting. Nomer 33li 187 7584. 7584. Ozmoz yetmasa variant qilib bera olamizmi? Ha. Kelishamiz-a? Ha, kelishsa bo'ladi. Bo'la olamiz. Aka sizdan bu? Sizlardanmi? Kimdan ekan bu? Yo'q, hoja aka sizdanmi? Qo'yildimi? Savdo internet magazinidamiz. Semir qurish uchun Jenshin mahsuloti, Samyun Van va Red Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg tabiiy holatda vez olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60% gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Matis kimdan ekan akalar? Kimdan ekan bu? Egasi yo'qmi? Sotuvga chiqadimi aka? Necha yili buni? 2005 aka. 2005. Kraskasichi? Kraskasi to'rtta detallar bor. To'rtta detalda bor. 576 ming yurgan. Besta bu? Besta akalar, salatvi rangda. Diska balonlari, mashinaning oldidan ko'rinishlari. Motor hadavoy zo'ra. Sumka mi aka mashina? Sumka emas. Keyin o'tgan lonkalar xo'p bo'lgan, metan bor. Chaklar joyida. Mana unda faqat motorlardami? To'rtta detallar kraskasi bor. Chapotda, qanotda, uni chap taraf qanotda. Puli qanaqa edi? 3200 dan tushib beraman. 3200 kami bor. Variant bormi? Bank. Bankga qo'yib beraman. Bank orqali kelishamiz. Bugun bermaganingiz sinaxtga. 2.5ga berilmadi. 2.5ga bermadingiz. Telefon nomeringiz? 99lik 303 83 87 77 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin.
bozoringiz bersin aka. Sağ bo'ling. Do'stlar, mana Matiz ishqovozlari bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar mana. Yaqinroq. Davom etamiz biz. Aka, Matiz sizlardanmi? Chiqadimi sotuvga? Necha yil buni? 2015. Kansonerlari ham bor. Kiraskasichi? Kapot yuzaki, orqa bagaj yuzaki. Metan bor. Yurgani qancha ekan? 266 000 halol o'zini yurgani. Qolgan joylar. Radmi? Qolganlar. Charm qo'l balon, motor, xatavoy, hamma yo'g'i jim deb aytdi. Shumkami? Tomlarigacha shumki. Chixol akalar polik tasab bo'lgan. 266 000 yurgan mashina. Mana salonga e'tibor beramiz. Bu yoqda mana do'stlar. Zapaskalari, metan, orqa chaklari joyida turibdi. 2015 yili yangiroqidan minaman deganlarga mana. Mana necha ekanga? 15. 4.5 ozgina tushib beraman. 4.5 kami bor. Variant bormi aka? Yo'q, variant yo'q aka. Bank ham kelisha olamizmi? Ha, nomiga o'tkazish bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 90lik 344 5994. Barter bormi? Barter kelishaveramiz. Kelishamiz, ha? Tamom. Ha, men hozir oja kesilardan bu? Chiqadimi sotuvga? Necha yil buni? 2004-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, Matisimiz kiraskasichi. Kiraska polni hisoblayveramiz, yurish turishi zo'r. Benzin yurish turishlari zo'r ekan. Polni kiraska hisoblayverasizlar deb aytib o'tishyapti. Puli necha pul buni? 2200 kami bor. Rul, magnitofon, pechkalari zo'r deb aytib o'tishyapti, chexol. Polik. Jiguli narxida. Jiguli narxiga berib yuborasiz. Ikkidan ozmoz tushib beraveramiz. Puli naqd bo'lsa. Puli naqd bo'lsa ikkidan ham tushib beramiz, ha? Telefon nomeringizchi? 99lik 107-0302 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bugun bermaganingiz qancha? 18 qoldi, 1800. 1800 ga mashinani berishmayapti ekan do'stlar. Bozoringizni bersin. Iskandar. Mustang o'z YouTube'dan. Do'stlar, avtomatdan oling zo'r mashina. Qaysi biri? Stalnoymi? 2010 hamma joyi luks. Stalnoymi? Stalnoy. Zavodskoy mana avtomat. Korobka stalnoy rangda, 2010-yilda ishlab chiqarilgan do'stlar. Kiraska petno bor ekan. Xo'p, qancha yuribdi bu? 320 000 km yurgan ekan mana ma'lumotlari. 4.5 ming kami bor deb aytib o'tishyapti ekan. Mashinaning holati do'stlar. Benzinda kondisioner bor. Motorlari taniq. Akkumulyator yangi. Balonlarga keladigan bo'lsak, holati ko'rishlar mumkin. Korobkalar yaxshi aka? Avtomat korobka. Avtomat. Salon Spark Rule 220 000 yurgan. Mana do'stlar. Benzinda? Mashina benzinda. 4.5 kami bormi? Petno qayerda? Asqonotda petno bor ekan. Zapaskalari. Baho berishdimi aka bugungi bozor? So'rab ketishyapti. 4.5 kami bor. 2010-yil avtomat. Telefon nomeringiz? 91lik 682 81 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bozoringizni bersin. Chiqarib qo'yaman.
Xo'p, hurmatli obunachilar, biz davom etamiz mana bozor o'g'lisi avjida. Sizdanmi aka? Chiqadimi sotuvga? Necha yil? 2010, 2010-yil oq rangdagi Matisimiz. Metani bor-a? Benzinda yurgan ekan, toza. Xo'p, motor xadovlari joyda. Konditsioneri ham bor-a? Luks konditsioner. Xo'p, 275 000 km yurgan ekan benzinda. Chexol, bar, polik generalni beriladi. O'z nomizda. Zavodga balonlari bordur. Orqalari mana do'stlar. Kalkidari yo'q, chaklari. Mana do'stlar. Puli qanaqa? 4300. 4300 kami bor. Kelishtiramiz. Bermaganingiz qancha shu bozor? Bermagan 36 bo'ldi hozir. 36 ga bermayapsiz. Nomeringiz ayting. 94lik. 490. 290. 26.56 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Chiqarib qo'yaman. Xo'p. Mustang uzdan chiqadi. Aka, sotuvga chiqaramizmi? Nomeri chiqmaydi mashina. Yo'q. Necha yil? Aroma hozir chiqaramiz. Xo'p, yili necha? 2008-yil ishlab chiqarilgan akalar mana. Xo'p, Matiz so'ragan obunachilarimizga prostoym bu aka. Luks konditsioner. Metani bor-a? Benzinda yurgan ekan. Nomerini chiqarmayman deyishdi. Kraskalarichi. Kraska o'ng tarafida bor. O'ng tomonda. Kraskalari bor, chexol. Pultlari, polik. Mana do'stlar. Xo'p. Yurgani qololar 131 000. Benzinda yurgan. Ha, benzinda yurgan, yurgani sosialistiga qarab olaveradi. Tirichilikdan. Tirichilikdan. Chaklarini qarayman mana. Mana konditsionergacha ishlaydi oldindan. Konditsioner ishlaydi ekan. Pult bor. Motor holatlari, filtrlari. Puli nech pul? uch yarim kami bor. Sunnatiga o'tib beraman. Variantchi, bank, barter, naqdmi? Bugun baho qilishdimi agar sir bo'lmasa? 31 qilishdi beraman. 31 ga hozirda bermayapsiz. Nomeringiz? 90 88 86 87. Raqamlariga aloqaga chiqavorasizlar do'stlar. Xo'p, bozoringiz bersin. Bu kimdan ekan bu? Akalar sizlardanmi? Chiqadimi? Qaysi? Chiqarib yubordim. Ha, 2009. Pechat aka. 2009. Qo'ylmaydimi? 2005 yili. Qo'rqib ketdim men nima bo'lyapti ekan. 2005. Xo'p, LPT'da petnolari bor. Petnolari bor. Yurishtirishlari zo'rmi aka? Ha, benzinda. Benzinda mashina. Yurishtirishlari zo'r. Motor holatlari. Motor charobkalari hech qanaqa ishlari yo'q. Balonlar holati mana yaxshi holatda. Salonga keladigan bo'lsa chexollar qadab bo'lgan, poliklar qilib bo'lgan, stoka, patolog. Xo'p. Magnitofon. Shu mukammal qozonlari ham. Zapaskalar bor.
Qancha deyapsiz buni aka? Nechi pul narxi? 2800 kami bor aka. 2800 kami bor, kelishtiramiz. Ha, kelishtirib beramiz. Variant, bank, parter. Bank xabar beramiz. Bank orqali kelishamiz. Qanchaga bermadingiz buni? 2500 jazman qandalar bermadi. 2500 ga jazmaniga bermadingiz. Ha, ertalabki bozor. Aha. Nomering? 90 077 00 69 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersa? Aka, sog' bo'ling. Sharpa emas. Sog' bo'ling. Sizlardanmi aka bu? Chiqadimi sotuvga? Ustangiz YouTube'dan. Kimdan ekan bu akalar? Sotuvga chiqadimi? Mustangimiz YouTube'dan aka. Xo'p, 2006-yilda ishlab chiqarilgan bestimiz. Xo'p, Qo'qon mashina bozoridan hozir ma'lumotlarni so'raymiz buni. Hoji tog'a, bu kraskasi qanaqa buni? Bormi? Bo'lsa kerak. Bora, tekshirib olishadi. Xo'p, qancha yurgan? 246 000 to'xtagan. Motor hadovi yaxshimi? Hadovida ozgina ishi bor. Xo'p, puli nechi pul? 3000 kami bor. Bugun qanchaga bermayapsiz? 23 ga bermadingiz. Nomeringizni ayting. 90 lik 589 97 88 88 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Generalni davringiz beramiz a? 3 yillikda. Ha, siroga bormi axir? Nimani? Ha, 27 yilgacha. Ha, bo'ldi, siroga bor ekan. Hozir oldilarni o'qitib ko'rsatay sizlarga. Mana bular mashinani holat detallari bor ekan. Oldan ko'rinishlari mashinani holati mana bu. Orqalarini ko'rasizlar hozir mana. Mashina best. Dehqonchilik. Generalni degan egalari bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar.